Voy bu, Joni aka. Hali mashinam ham bor deng. Toychog'im, sapuni sovg'asi, tanishganimizda olib bergan. Ketdimi bo'lmasa, qatga olib boring. Ha, deyla, ekoparkga olib boring. Qatga bo'lsa ham farqi yo'q. Yonimda siz bo'lsangiz bo'ldi. Ketdi bo'lmasa. Bu yurak seni izlar ham. Joni aka, kuldirib ichagimiz bor biza. Kulib yurish bilan sizga yarashar ekan. Yosh, chiroylisiz. Voy, siz ham chekkimassiz. Ketdi bo'lmasa uyga. Как раз Sapu ham tog'ga ketgan dugonalari bilan. Kino taym qilamiz. Ketdi. Joni aka, sizga bir gap aytaymi? Sizga judayam o'rganib qoldim. Dubayga qaytib ketgim yo'q. Nezapnaku, shoshiltirib qo'ydingiz odamni. Bu gaplaringiz bilan nima qilishni bilmay qoldim endi. Uydagilar tezroq qayt deyishyapti-da. Ey, nima qilsam ekan endi? Endi Ilhom, bir yo'lini topamiz. Lekin rosa chiroyli joylarga bordik. Xursand bo'ldim. Bu hali boshlanishi. Chiroyli yuzingiz kulib tursa bo'ldi men uchun. Iy, bu nima qilganingiz? Yuring ichkariga, kino ko'ramiz. Titanik ko'ringlar, Titanik.